Video davomida bahosini aytib o'taman. Ushbu televizorimiz 75 dyuymli TCL hisoblanadi. Jahon chempionati boshlandi endi, xudo xohlasa. Ushbu televizorimiz 4K Ultra HD Smart, через internet xonalarda foydalansa bo'ladi. Dolby Atmos kolonkalar bilan jihozlangan. Разрешения lari 3840 ga 2160 megapikselni tashkil etadi. Ushbu televizorimiz. Shuningdek, televizorimizda игровой rejimlar ham bor. Joystiklarni ulab berib, jo'ra bilan ajratib dam olib o'ynasangizlar bo'ladi. Endi televizorning eng mazali yeridan keldik. Ushbu televizorimizning bahosi zavod narxida 7 million 650 ming so'm. Bu aksiyamiz 5 kun amal qiladi, faqat Instagram obunachilari uchun. Video davomida bahosini aytib o'taman. Ushbu televizorimiz 75 dyuymli TCL hisoblanadi. Jahon chempionati boshlandi endi, xudo xohlasa. Ushbu televizorimiz 4K Ultra HD Smart, через internet xonalarda foydalansa bo'ladi. Dolby Atmos kolonkalar bilan jihozlangan. Разрешения lari 3840 ga 2160 megapikselni tashkil etadi. Ushbu televizorimiz. Shuningdek, televizorimizda игровой rejimlar ham bor. Joystiklarni ulab berib, jo'ra bilan ajratib dam olib o'ynasangizlar bo'ladi. Endi televizorning eng mazali yeridan keldik. Ushbu televizorimizning bahosi zavod narxida 7 million 650 ming so'm. Bu aksiyamiz 5 kun amal qiladi, faqat Instagram obunachilari uchun.